Uchxonaga bu uycha balandamda tepadan pastga qaragan qo'rqmaydiganlar uchun xullas Yunusobod 14-kvartal Sayram chorrahasida Xonsaroy novostroykasi bor. 13-qavat 84 kvadrat 3 xona yangi remontli uyimiz chiqqan. Mana ko'chalari, mana bunaqa balkonlari, aylana balkon bilan tabiatni bemalol shaharni o'ng tarafidan, chap tarafidan aylanib o'tib, o'rgilib tomosha qilaverasiz mana. To quyosh chiqishi, to botishigacha, bar botishini ham antiga borib qayerdadir kutyapsizlar hozirgi kunda. Endi uy ichlarini ko'rsataman. Podyezddan kirib kelish eshigi, kirganda mana bitta stroyniy shkaf, garderob bor. Bu yoqda mana hammom, tualet. Endi bu o'zlik uchun qilishgan ekan. Mana bunaqa o'zbekcha unitazlar qo'yganmiz deyishdi. Endi mana mana sraz zal ko'rib turganingizdek hamma narsa qoladi. Mana bu yoqda oshxona, o'sha oshxonadan haligi balkonga chiqib ketaverasizlar. Mana bilan kupe qilishgan, bemalol yopib turib, mana shu yerda yeb ichib mehmonlarni ham kutaverasizlar. Endi bu yoqqa yuramiz. Kelganda mana bu ham stroyniy shkaflar, garderobligi bor. Mana bu yog'i detskiy. Har bittani xonani o'zining oynasi bor. Oynadan tashqariga ham chiqsa bo'ladi. Mana bu yerda katta xonani o'zligi spaniyaga mo'ljallab qilib qo'yishgan ekan. Ozgina planlariga o'zgarib uchastkalar qilamiz deyishyapti. Bu yoqda ham oyna bor, balkonga ham chiqsa bo'ladi. Mana bu yerda ham oyna bor. Xullas, yaxshi remont, 84 kvadrat, balkonning o'zi bir 20 kvadratdan oshuv. Narxini 130 ming so'rashyapti. Kelishtiradigan joyi bo'ladi. Pastki nomerga aloqa chiqasizlar.